Erkak kishini ishlarini yurishib ketishligi, erkak kishini kayfiyatini zo'r bo'lishligi, erkak kishi ruhan sinib qolmasligi, erkak kishi uyiga talpinib turishi, erkak kishi doim kelajak uchun ulkan maqsad, g'oyalarni qilishligi uchun yaqindan ta'sir beradigan kim? Ayol. Ayol kishi erkakka quvvat, kuch bersa, erkak kishining ishlari besh bo'ladi. Agar ming'ir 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 ming'ir, doim boshi og'riq, doim norozilik, doim boshqa boshqa masala bo'ladigan bo'lsa, erkak sekin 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 sinib sinib sinib, ruschasiga aytganda, дух i sinadida, bir ishlarni qilishga qo'rqadi. Katta katta ishlarga qadam tashlolmaydi, qo'rqadi. Uni kim sindirib qo'ydi? Xotini sindirib qo'ydi. Nima deb? "Ey, erkak bo'lmay o'ling, sizni qo'lingizdan hech narsa kelmaydi, lallamay o'ling, qarang, unday bunday" deb turib, sekin sekin sindirib qo'yadi hali erkakni. Bu xotin kimni xotini bo'ladi endi, bilasizmi? Lallaygan, sangillagan bir no'noq erkakni xotini bo'ladi. Shunaqa erkakni xotini bo'lishni kim xohlaydi? Hech kim xohlamaydi. Kuchli, dovyurak, omadi chopgan, har bir ishini o'z o'rnida qiladigan erkakni xotini bo'lishni ayollar agar istasa, bunday erkakni o'zlari shakllantiradi.